Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Ko'p akalarimiz, usta akalarimiz, tirikchilik qiladigan akalarimiz бетономешалка lar so'rashgandi. Бетономешалка larimizni narxlari bilan tanishtirib o'tamiz, akalar. Бетономешалка larimiz 160 dan 260 litrgacha bor. Xo'p, buni birinchida turgan бетономешалка miz 240 litrlik. Xo'p, bunimizni narxi, akalar, 3 million so'mdan qilib beramiz. Bunimiz ikkinchida turganimiz 160 litrlik. Akalar, buni narxi 2 million 800 ming so'm. Xo'p, bunimiz 200 litrlik bo'ladi, akalar. Bunimizni narxi 2 million 950 ming so'm. Xo'p, bunimiz 260 litrlik, akalar. Bunimizni narxi 3 million 500 ming so'm. Ishlash holatlarini mana ko'rsatib o'tamiz, akalar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, akalar, telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilishlari mumkin. Manzilimiz Qo'qonda, Yangi bozorda joylashgan, akalar. Bittadan laykni bosib qo'yaverasizlar.